Kayfu kam arshu kursi birla lavhu qalam barchasi yo'qlikda irdilar baham ham behish irdi adam gulzorida, ya'ni do'zax irdi yo'qlik norida. Chor unzundin nishon yo'q idi, shash addin doston yo'q idi. Odamu Havvoni xoki yo'q edi, ko'ksida gandumni choki yo'q edi. Na azozil ronday mardud edi, na maloiklarga ul masjid edi. Na Isrofil bor edi, na Jabrail, na idi ruzi g'ami vakil. Qabidul arvoh yudbiruh idi,